2019 yil 11 noyabr kuni uyim portlab ketdi. Bu portlash natijasida men oilamdagi 3 kishini yo'qotdim. Qaynonam, xo'jayinim va 9 yoshli o'g'lim. 2019 yil noyabr oyida mahalliy nashrlar Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani Surum mahallasida xonadon portlagani, insonlar halok bo'lgani haqida yozgan edi. Jabrlanuvchi bo'lmish Xulkar Pirnazarovaning yaqinlari BBC bilan bog'lanib, hozirda mazkur fojia yuzasidan sud ishi boshlangani, ammo yong'in tufayli og'ir tan jarohati olib, bir umrga majruh bo'lib qolgan 2 nafar go'dak va ularning onasiga hech qanday e'tibor berilmayotganini ma'lum qildilar. Ularning so'zlariga ko'ra, jabrlanuvchi ularning jismoniy holatini qisman tiklash uchun katta miqdorda mablag' va e'tibor zarur bo'lmoqda. Surum fojiasi nomini olgan mazkur ish yuzasidan tergov ishlari aprel oyida tugallangan, may oyining oxirida sud o'z ishini boshlagan. BBC ixtiyoridagi ayblov xulosasida 2019 yil 11 noyabr kuni Xulkar Pirnazarovaning xonadonidan bir necha 10 qadam narida hududdagi gaz zapravkasi tomon yer ostidan o'tgan polietilen quvur teshilib, undan sizib chiqqan gaz yer osti bo'ylab xonadonga tarqalgani va portlash yuzaga kelgani aytiladi. Fojia oqibatida Pirnazarovaning turmush o'rtog'i va qaynonasi halok bo'lgan. Ayolning o'zi esa 3 farzandi bilan kuchli darajada kuyib ketgan. Ayblov xulosasida mazkur fojiaga gaz zapravkasiga quvur tortishda bir qancha xavfsizlik talablari qo'pol ravishda buzilganligi sabab bo'lgani ma'lum qilingan. Xulkar Pirnazarovaning o'zi hozirgi ahvoli haqida shunday deydi. O'g'lim 49 kun 16-chi bo'linmada og'ir ahvolda yotdi va bu yoqiga bardosh yetmadi. Ikkita qizcham 10 oylik va 2 yosharlik edi. Qizchalarim 65-75%gacha kuyishgan. Ularning ham ahvollari ancha og'ir, nogiron ahvolga tushib qolishgan. O'zim ham nogiron ahvoldaman. Yurmayman, qo'l oyoqlarim ishlamaydi. Lekin mana 7 oy bo'ldiki, 7 oydan beri qo'rqmagan, uxlanganman. Aybdor shaxslar birontasi hali kelib xabar olishgani yo'q, yordam berishgani yo'q. Biror kishi shu vaqtgacha yordam berib, yo xabar olib, yo uzr so'rab kelishgani yo'q. Hatto qizchalarimga ham rahmi kelgani yo'q. Mana hozir sud jarayoni ketmoqda. Sizlardan so'rayman. Barcha yaxshilar, iltimos qarab turmanglar ahvolimga. Mani o'rnimda boshqalar ham bo'lishi mumkin edi. Bir-birimizga yordam beraylik. Menga yordamlaring kerak. Hozirgi kunda juda ham kerak, chunki qizlarimni ertangi kuni ular otasiz, akasiz qolishdi, nogiron ahvolda qolishdi. Barmoqlari kesib tashlandi. Menga juda ham hozir yordamlaring kerak, iltimoslardan. Qarab turmanglar. Xulkar Pirnazarovaning yaqin qarindoshi Zafar Ergashev BBC'ga yo'llagan video murojaatida jabrdiydalarning ahvoli va ularning e'tiborsiz qolib ketayotgani haqida hikoya qiladi. Gaz turbasidan chiqqan gazni uyga kirib portlash oqibatida 2019 yil 11 noyabr kuni singlim uyida katta yong'in bo'lgan. Xulkar olovdan chiqib, birma-bir 3 ta bolasini mardona bilan olib chiqdi. O'zining holatini o'ylamasdan bolalarini tirik saqlab qolish uchun olib chiqdi, lekin kuyov bilan qaynonasini olib chiqa olmadi. Ular o'sha uyda yong'inda halok bo'lishdi. Singlim 6 oydan ko'p 16-chi bo'linmada yotdi. O'g'li o'sha yerda apparatni bari sog'lig'i va jon uzildi, Alloh taqdiriydi. Lekin o'zi ikkita qizi 65-75% kuyish darajasi tan jarohatini oldi. 4-chi darajadagi. Hozirgi kunda bular tirik murda bo'lib qolgan. Ishoning, ko'rsangiz tirik murda deysiz. Sinim faqat yotoq holatda edi. Mana endi sal o'ziga kelib gapirishni boshlab, o'ziga kelib bo'lgan voqealarni eslab yanadan Allohning taqdiriga tan olib sabr bilan yotibdi. Lekin bolalari har kuni 1.5-2 yoshli qizlari onam meni qo'lim o'sadimi, onam meni o'yinchoq o'sha olamanmi deb singlimdan so'raydi. Singlim bo'lsa menga telefon qilib, akajon meni ham bolalarim holati yaxshilanadimi deb ular ham
hammaga o'xshab odam bo'ladimi deb ichi yonadi bechorani. Hammadan so'rab qolaman iltimos, yordam berishinglarni. Aynan hozir mana sud jarayonlari bo'lyapti. Inshaalloh adolat qaror topishiga ishonamiz. Toshkent viloyati Quyi Chirchiq tumani Soldatskiyda har juma kuni sudimiz bo'lyapti. O'sha gaz turbasi tortgan tashkilot unga ruxsat bergan. O'sha gaz turbasini qabul qilib olgan gaz zapravkasi bor. Birontasi hokimiyat deysizmi, birontasi bir holadan xabar olmadi. Hokimiyatlar ham va'dani berishgan, uylarni quramiz, boshqa qilamiz deb, lekin uylari ham bir ahvolda bo'lyapti.